Tushda cho'chqa ko'rishning ta'birlari. Tushda cho'chqa ko'rgan kishi yomonlar bilan do'st tutinadi. Cho'chqa go'shtini yegan kishi harom mol topadi. O'zini cho'chqa ekanini ko'rgan kishi insonlar orasida xo'rlanadi. Tushdagi cho'chqa dushmanlardir. Xotini bilan urushib qolgan erkak tushida urg'ochi yoki erkak cho'chqa ko'rsa, xotini bilan ajrashadi. Cho'chqa bolasini ko'rish xafagarchilik, qayg'udir. Cho'chqa bilan ovora bo'lganini ko'rgan kishi pastkash odam bilan janjallashadi. Cho'chqaga minganini yoki boqqanini ko'rgan kishi nufuzli joyda ishlaydi, xo'jayinning ishlarini yuritadi. O'zining cho'chqa bo'lganini ko'rgan kishining iymoni susayadi, ammo boyiydi. Arzonchilik, mo'l ko'lchilik bo'ladi. To'shagida urg'ochi cho'chqa ko'rgan kishi yahudiy ayol bilan jinsiy aloqada bo'ladi. Cho'chqalarning bolalari ularga ega bo'lgan yoki ko'rgan kishi uchun arzonchilik, mo'l ko'lchilik ma'nosini anglatadi. Unutmang, tush ta'birlari bashorat emas, hamma narsani bilguvchi zot yolg'iz Allohdir.